yaşatıradigan tabib topishim kerak. Shaydo haligi siz bilan gaplashishni istamadi. Sizga nima kerak, Baxtiyor aka? Mayli, maqsadga o'taman. Rahimov Nizomni sen urdingmi? Ha, men. Aybga buyurmaysan. Endi biz bilan bo'limaga borishingga to'g'ri keladi. Telefon qilmay menga tushundingizmi? Men senga qo'ng'iroq qilganim yo'q. Ana, endi o'zingga kelding. Ha, o'zimga kelmay har narsa bo'lay. Savoblarga dunyoga kerak. Pul bu dunyoga kerak. Pul, pul, pul. Hamma narsa pul. Rayami? O'sha qiz-ku. Oyi, bu gaplarni qo'ying. Qaynonam o'lsa ham, o'g'lini dispanserda davolanishga yo'l qo'ymaydi. Qani onasi? Menga aytadigan gapinglar bormi yo sir bo'ldimi? Ha. Qizim shu bir narsa demoqchisan-a? Dadajon. Mashina haydasam maylimi? Bu nima deganing? Mashina seniki? Nega mendan so'raysan? Mashinam bor. Lekin telefonim yo'q. Mana qara qizim. Seni nomingga yangi plastik kartochka ochtirib, ichiga ancha-muncha pul tashab qo'yganman qizim. Xolagancha ishlatur. Rostdan? Hada. Aldamayapsizmi? Yo'q-de. Rahmat, dadajon. Sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Dadasi. Shu qizingiz uyda o'tirgani yaxshi emasmidi? Nimaga? Ya ko'ngliga qaravoryapsiz. Allohdan tilab olgan bitta qizim bo'lsa, nima? Qizingni uyda qamab o'tirmoqchimisan? Aka, ma. Kecha Ruxshonani uchrashuvga taklif qildim. Yo'q, osh-osh. Keyinchi? Uchrashuvga kech qoldim. Qancha kech qolding? 3 soatga. Ruxshona menda xafa bo'ldimikin-a? Xursand bo'lib gapirishing qara. Ruxshona xafa bo'lmadimikin deb. 3 soatga kech qolsa, sen kutayotgan odam xafa bo'lmasmiding? Mana o'zing savolingga o'zing javob topding. Jahling chiqqanida lablaring chiroyli titrar ekan. O'zingizni o'qitib oling aka. Bor, ko'p gapirma. Bor. Botta uyda ko'rsam. Hop. Botta. Hop. Murat. Murat. Tur o'rningda. Hep peshim bo'lib ketdi. Tushunchalik ham yotadimi odam? Tursang-chi. Ha? Boshing og'riyaptimi? Battar bo'l. Kecha nima gap bo'ldi, oyi? Har kunga ahvol. Yana cho'chqidek ichib kelding. Diyoradan qancha pul qarz oluding? Qancha pul olganim esimda yo'q. Nigora ketdimi o'yi? Iya, kecha nima bo'lgani, kimdan qancha olgani esingda yo'q. Nigora esingda. Ha? Nigorani qayda yubordingizmi o'yi? Qaydamasa nima qilishim kerakida? Qo'yningga qo'shib qo'yishim kerakmi-da? Tur, yuz qo'lingni yuv. Ha, derazalarni ham ochib tasha. Hamma esasi ketibdi. Voy boshim. Hmm.
Şay doğumu. Doğan bunu bilse nima derkinler? Alo. Doğa? Assalomu alaykum dadasi. Tinchlikmi qo'ng'iroq qilibsiz? Nega telefonni ko'tarmayapsan? Bir soatdan bir telefon qilaman. Qayerda eding? Ha, men hovlida edim. Telefonim ichkarida qolib ketibdi. Tinchlikmi? Qizing qayerda? Ha, o'zingiz mashina minishga ruxsat berdingiz. Aylanishga chiqib ketgan. Nima qara? Jahongir bilan uchrashishga ruxsat berdingmi? Nima? Shaydo Jahongir bilan uchrashibdimi? Sen menga nima deding? Jahongir Shaydoga yaqin bo'lamaydi deding. U bilan aroqni ochiq qildi deding. Sizning kelay meni aldadilaringa. Salom. Salom. Men haliga narsa sotib olmoqchimisiz? Yo'q. Unda menga xalaqit bermang, ishim ko'p. Men ketayman. O'zingiz bilasiz. Desa ketaverar ekan-da. O'zingiz bilasiz dedim-ku. Oyi! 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 Qattasiz? Oyi! Ha? Chiqsangiz-chi? Namcha baqirasan? Nima bo'ldi? Keling, keling, o'tiring bu yerga, oyijon. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Xabari zo'ri bor. Xo'p. Qanaqa xush xabar ekan? Lotareyadan yutdingizmi? Yo Sherzodboy 100,000 dollar berdilarmi? Oyi, Sherzodboy undan ham aziz narsasini berdi menga. Xullas, siz menga Shaydoni ko'nglini topsang, sovchilikka boraman degandingiz, eshitdingizmi? Esimda. Xo'sh. Gapir. Ha, gapir. Sen meni aldading, Shaydo. Jahongir bilan boshqa uchrashmayman deganding. U meni, men uni unutaman deganding. Shuni unutganing. Bugun yana Jahongir bilan uchrashibsan. Siz qayerdan bildingiz? Qizim, men seni onangman. Qiz bola onasidan sir yashira olmaydi. Shundoq ko'zingga qarab, ichingdagini bilib olaman. Oyi, men uchun ishga harakat qiling. Axir siz ham dadamga yaxshi ko'rib tekkansiz-ku, to'g'rimi? O'zingiz aytgansiz-ku, yaxshi ko'rib tekkanman deb. Agar Jahongir dadangga o'xshaganida bunchalik kuyinmas edim. Aa, Jahongir aka bizga o'xshab boy emaslar-da, a? Shunaqami? Ha, nima, yolg'onmi? Aa, gap boylikdami? Agar shunaqa bo'lsa, nimaga siz dadamga turmushga chiqdingiz? O'zingiz aytmaganmidingiz? Turmushga chiqishimdan oldin dadangning hech narsasi yo'q edi deb, a? Ha, qizim, a? Gapirsangiz-chi, oyi. Sen meni ichimdagini his qilganingda bunaqa gaplarni gapirmas eding. Xullas, oyi, Shaydoga suv ichib yuborishimni aytdim. O'zingiz bilasiz deb qo'ydi. Yo'q, bey qo'lsin. Xo'sh. Qiz rozi deylik. Onasi nima dedi? Otasichi? Men qayoqdan bilaman endi, oyi? Men sovchilikka boraman deb onasiga aytmayman-ku. Ha, ana. Barakalla. Qiz avval onasiga aytsin. Onasi eriga aytsin. Hammasi rozi bo'lgandan keyin sovchilikka boraman. Oyi, men bugun borishadi deb va'da berib bo'ldim. Hech qisi yo'q. Mard yigit. Aytadi ham, qaytadi ham. Xullas, kelaversin demaguncha u yerga qadam bosmayman. Oyi, gap tamom. Bassalom. Bor, ishingni qil. Shu haqda ham gaplashdinglarmi?
Barakalla. Xo'sh, Jahongir nasovchilari qachon kelarkan? Bilmadim. Biron kun oyimni yuborman dedilar. Juda yaxshida. Qizi borning eshigida qulfi yo'q. Shoh ham, gado ham, tili zahar ham, ilon felli ayol ham sovchilikka kelaveradi. Ilon felli? Ilon felli ayol deganda kimni aytyapsiz? Onangni aytyapman. Bo'lajak. Jahongirning onasini so'rab surishtirdim. Yalmog'izni o'zi ekan. Otasi esa bir bo'shang, bir lapashang ekan. Xo'p, Jahongirniki qanaqa ekanlar? Ichadigan, chekadigan, qizlar bilan har kun yallo qilib yuradigan babdek bola ekanmi? Surishtirmadingizmi ota bobolarni? Shaydo, juda ko'p gapiryapsan-da. Oyi, meni o'g'irlab, dadamdan pul talab qilgan odamni gapiga ishonyapsizmi? Oylarni zahar dedingiz. Men Jahongir ekan tanladim, oylarni emas. O'zingni o'tga tashlayotganingni bilmayapsan. Bunaqa muhabbatiga ham, sevgisiga ham o'tishsin. Jahongirning onasi kelib ovora bo'lmasin. Eshitdingmi? Eshikdan haydab solaman. Oy, xudoyim a. Yana mo opa. Bir marta haydab solgani kammi? Yo'q opa. Boshimdan zar sotsangiz ham Sherzod boyinikiga qaytib sovchilikka bormayman. Borasan. Nima? Xushlamay kutib oldi degani qizimni bermayman deganimi? Bu yerda qiz o'ylaman deb turibdi-ku. Opa, mendan sovchi chiqmaydi bilasiz-ku. Siz yaxshisi Dildor opa bilan boring. Qachon qarama sizni og'zidan bol tomib maqtaydi. Qo'yishi Dildorani. Dildorani ikkita og'zi bor. Biridan bol tomadi, bittasidan zahar. Ichida alami bor uni. Qanaqa alam? Eski gap. Ha. Ana Dilfuza rahmatli Murodga oshiq bo'lib qolgan edi. Voy, salkam sovchilikka chiqdi-da o'g'limga. Dilfuza yaxshi qiz edi opa. Boya Diyorani ko'rgandim. Guldek ochilib ketibdi-ya. Yana 3 o'g'lingiz bor-ku, opa. Teng-tengi bilan. Tavba qildim. U kim u, men kim? Qayoqdagi gaplarni gapirasan-a? Xullas, gap shu. Shaydoni ota-onasi sovchilikka kelaversin desa, men bilan sovchilikka borasan. Ay, opa. Gap tamom, assalom. Qayoqlarda yuribsan, qizim? Ha, o'g'lingni ham kelin olib keldi. Sen qayoqda yuribsan? Parkentga borib keldim. O'sha yerda ichkilikni tashlatadigan tabib topdim. Xudo xolisi, Murod aka ichkilikni tashlasalar, hammasi yaxshi bo'ladi, oyi. Qizim, jon bolam, menga qara. Oyi, iltimos, meni shashtimdan qaytarishga harakat qilmang. Zo'r bo'pti. Qizim, Rahimovning onasi boshlig'iga shikoyat yozibdi. O'g'liga tan jarohati yetkazganing uchun senga chora ko'rishimizni talab qilyapti. Men o'zimni himoya qildim. Men senga ishonaman. Biroq Rahimov boshqacha ko'rsatma beryapti. Uning aytishicha sen uni urib, pulini tortib olganmisan. Narkomanning gapiga ishonyapsizmi? Nima desam ekan? Unday emas. Rahimovni psixotrop moddalarni
qabul qilishini ekspertiza aniqladi. Ammo men unga hech qanday ayb qo'ya olmayman. Yonidan ashyoviy dalil sifatida narkotik chiqqani yo'q. Psixotrop moddalarni tarqatishda ayblashga asos yo'q. Senga ayb qo'yishga esa asos bor. Mana, gap qayerda? İçtiğim. Aromaz. Beni kanım içepsin ha. O dayına ara horikten. Gülgenim kemmedi. Şimdi seni dağın gerek mi ya? Ular bozam kulüp buldum ki. Bir şanım kursun ha. O dayın. Yoshligida aroqxo'r edi. Aroq desa, o'zini tomdan tashardi. Endi bolasi aroqxo'r. Eh, bu kirida o'lgani yaxshi edi ya. Oyi, doktor chaqiring. Oyi, doktor. O'sha bolani oldi yurgan qizni men qidiryapman. Shu ishda menga yordam bering. Tushun, Sardor. Men sen aytayotgan qizga qidiruv e'lon qila olmayman. Kim u? Jinoyatchimi? Jinoyatchi bo'lsa, unga ayb qo'yishga asos kerak. Guvoh bo'lsa. Guvohga qidiruv e'lon qilib bo'lmaydi, bu qonunga zid. Men aybim yo'qligini faqat shu qiz isbot qiladi. Demak, uni qidirib topish kerak. Iloji bo'lsa tezroq harakat qilish kerak. Unda men ketaveraymi? Qonun dalil va isbotlarga tayanadi. Meni tushunding deb o'ylayman. Bo'pti, ketur. Onasi? Malika. Uyda odam bormi o'zi? Voy, toba. Baqir chaqir qilib kelasiz otasi. O'zingiz uyingiz kelurmaysizmi? Endi onasi ketayotganimda yaxshi boring desang, kelganimda yaxshi kutib olsang, boshqachada endi onasi. 30 yildamri kuzataman, kutib olaman. Hammayli ko'ngil qolmasin. Assalomu alaykum. Qadamlariga qasalon. Ha, yaxshi. Bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Olib keling. Ha, yaxshi. Yaxshi keldingizmi, charchamadingizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Murod xona. Xonasi yotibdi. G'irtmas. Aroqni qayerdan olib tayyoramman? Xalim o'chiq. Ha, qizim? Kimni telefon o'chiq? Yo'q, shunchaki o'zim. Ha. Muratni shifoxonaga yotqizmasak bo'lmaydi onasi. Bu kishi yaxshilikka olib kelmaydi. Qaysi shifoxonaga yotqizmoqchisiz? Aroqxo'rlarni davolaydiganmi? Ha, o'sha yerga. Narkodispanser ham shifoxona onasi. Ha, bilaman qanaqa shifoxona ekanligini. Odamlar nima deydi? Sharmanda bo'lmaymizmi? O'g'ling ichib ko'chada tentirab yursa, sharmanda bo'lmaymizmi? Ichib olib tentiramasin desangiz, Muratga o'zingiz qarang. Otasiz, urushing, tergang. Kerak bo'lsa kamar bilan savalang. Tovba.
Murat narka dispanserga topshirarmish. Rosa vaqtini topsiz-da. Ha, boy badavlat odamga quda bo'layotgan paytda quda tomo katta o'g'li aroqxo'r bo'lsa, qolganlari qanaqa bo'larkin deb o'ylamaydimi? To'y o'z yo'liga. O'g'lingni keyingi taqdiri nima bo'ladi? To'y o'tmaguncha Murodni hech qayerga yotqizmaymiz. Kerak bo'lsa to'liq kun yonda turing. Oyoq qo'lni bog'lab qo'ying. Hech qayerga chiqarmaymiz. Ichkilini xumori yomon onasi taptiga olsa ezib qo'yadi. Xumori yomon bo'lsa uyda ichsin. Ko'chaga chiqmasin. Bola yoshdan, xotin boshdan degani shu ekanda. Salom. Assalomu alaykum. Keling, xizmat. Dadangiz oldiga keldim. Dadamning yoniga? Juda yaxshida. Xos chaqiraman. Dadajon, sizni so'rab kelishibdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Sardorbek. Yaxshi yuribsizmi? Charchamayapsizmi? Yo'q, yaxshi. Yoningizga bir iltimos bilan keldim. Xo'p. Ya, Murod? Murod? Nega lam ustiyotsan? Yana ichdingmi deyman-da? Joningga jabr qilib nima qilasan? Ichkilik hech qachon hasratga marham bo'lmagan, bolam. Murod? Qara, kelin telefon qilyapti. Tur bolam, ma, gaplash. Ma. Ma. Murod? Hey Murod, oğlum? İyi. Masemasku. Senga nima bo'ldi, bolam? Bolam, bolam. Murod, meni eshityapsanmi? Meni eshityapsanmi, bolam? Bolam. Alo. Murod, oğlum. Onasi. Dada. Nima bo'lyapti, dada? Onasi. Tez yordam chaqir, tez. Dada. Gapiring, nima bo'ldi? Tezroq chaqirsang. Alo. Murod, aka, nima bo'ldi? Alo. Oyi. Ha? Ha, bolam? Oyi. Tinchlikmi? Sarvarga qarab. Nima bo'ldi Sarvarga? Murod akaga nimadir bo'lganga o'xshaydi. Yana Murodmi? Yana Murodmi? Iltimos, oyijon bormasam bo'lmaydi, nimadir bo'lgan ana. Ey, nima bo'lardi? Bir joyda ichib, dumalab yotgan nima bo'lardi boshqa? Oyi, iltimos, Sarvarga qarab turing. Iltimos. Sen ketyapsanmi? A? Yana o'sha yerga boryapsan. Yana Malikaning uyiga borasanmi? Bormasam bo'lmaydi, oyijon, iltimos, qarab turing. Jon oyi, bolam, kelaman. Iltimos, oyi. Marajon o'g'lim, ko'zingni och, bolam. Tez yordamga qo'ng'iroq qildim. Hozir keladi. Marajon. Iloyim, bolam. O'g'lim. Shohbarga tushirgan. Nigorani yer yutsin. Yer yutsin. Xudodan qo'rqsang-chi, Malika. Bunga Nigorani nima aloqasi bor? Nima qilsa ham o'sha shu. O'g'lim. Shum qadam qildim. Murodjon o'g'lim. Avrab, avrab o'ziga bog'ladi. O'g'lim. Tashladi, ketdi. Ko'zingni och, bolam. Bas qilsang-chi. Qara.
Tez yerden maşinası gelgen gökşeydi. Avazı eşitildi. Ben yakırayım. İki kulağınızı kıyvalı. Eğer de narka dispanserde op getemem dese, olamı bir var mıyım ben? Narka dispanserde bugün markası var. Çıkıp kalırsan ki maşini gelgen gökşeydi. Hop hop, leke işini etmeyin. Kombasımı aşıp getirdi deyin, hop mu? Muratcan, Muratcan, kuzini aç oğlum. Oy balam, kuzini aç. Korkutmayın balam ben. Bana, rasım tayyor. Karınca okşadım. Kanı? Kim bu kız Sardar aka? Şunchaki tanish ko'rindi shunga so'radim. Shu qiz menga kerak. Buvim rahmatli aytganlar. Peshonangga yozilgan bo'lsa, yoningdan lop etib chiqadi deb. Juda kerak bo'lsa, ajabmas. Taksiyingiz oldidan lop etib chiqib qolsa. Rasmiy qizni taniysanmi? Yo'q, tanimayman. Men uyga ketaman dedi. Shoshma. Sardorjonga aytamiz, tashab o'tadi. Sardor akaning vaqtlari yo'q. Rasmdagi qizni topishlari kerak. O'zim yetib olaman. Uyda ko'rishamiz. Bo'pti, boraqa. Oyjon, oyi, kim bor? Murod aka, ochinglar, iltimos. Oyjon, ha? Murod akaga nima bo'ldi? Oyi dema meni. Nima bu, maynavachlikmi yo bir jiddiy sabab bormi? Jahongir sovchi qo'ymoqchi ekan. Hushsiz yotgan ekan, nega hushidan ketadi dedi? Hammasini egalariga o'z vaqtida topshir. Murod ham bosimni sal ko'tarildi. Adashmasam, bundan hali ota-onaning xabari yo'q. Restoranda bafurja gaplashib olsak nima deysan? Hayot ayt. Nega sevgi manzillari qop-qora? Nega doim sevgan dillar ovora? Taqdir ishlaringga tushunolmadim. Xiyonatdan to'yib ketdim ming bor. Xuddilar urushovda qalbim dastidan xasta. Yuzdagi niqoblar ochilib borar asta. Soxta kulgular dasta yolg'onligim bilmasdan. Ishonib sodda ko'nglim qoldi oxir qafasda. O'zing o'ylading ketding, o'zgalarni sen yutdi yonda yonda yonda.